Assalomu alaykum. Kunlar isib, качеля sezonimiz boshlandi, xudo xohlasa. Hop, нержавейка larimiz ham bor. 1 metri 260 mingdan boshlab 650 minggacha. Ha, качеля larimiz. Качеля larimiz hozirda tayyor ikki xili bor. 2 million 200 mingdan boshlab arzonchisi. Tokida mana 4 million 800 mingligi. Xuddi shuni o'zini o'rtasi vibraligi bor. 3 million 200 mingga ham tayyor qilsa bo'ladi. Tanlab beramiz arzonchirog'idan deyishsa. Ha, bu tayyori 2 million 600 mingligi. Xuddi shuni 2 million 200 mingligi ham bor. Ha, orqasida 3 ga 3,5 tayyor Dubay fason pechat darvozamiz bor. Tayyor kerak 3 ga 3,5 deganligi. Ha, buni yonida 3 metrga 3 metr Lisli high-tech fasonda tayyor darvozamiz bor. Eni ham, bo'yi ham 3 metrga 3 metr. Mana to'rt xil rangda avtomatika darvozalarimiz ham bor.